Assalomu alaykum, Uzr Chorva kanali muxlislari, aziz yurtdoshlar. Hammamizga bayram muborak bo'lsin. Muborak Ro'za Ramazon oyi. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. O'sha akani uyiga keldik. Uch bosh simintallari bor ekan. Uch. Sutga to'ygan varianti, sut ichadigan varianti. Tak, bunisi 2,5 oylik. Hozir bunisi 3 oylik. Shox kuydirilgan va shox kuydirilmagan variantlari. Mana ko'rinishlari. Ha. Bo'ylari taxminan birdan baland. 1,8, 1,5 chiqadimi? 1 metrdan baland buzoqlar. Tani joni sog'. Уже beda kepayalaydi, beda yeydi. Kattasi уже bu hamma narsa yeydi. Orqa ko'rinishlari, tani joni sog'. Engilanisi tani joni sog'. Kattamiz shox kuydirilgan ekan. Narxini telefonda gaplashamiz. Telefon nomerlarini qo'yib ketaman. Telefon nomerlari 99 859 0401, ikkinchisi 90 110 90 89. Narxini telefonda kelishamiz. Mana bemalol qo'yib olsanglar bo'ladi. Hozir bularda yana boshqa buqalar bor, ularni ham ko'rsatamiz. Hop, birinchi partiyaga simentallar. Mana. Ana jonivorlar.